Tur, magazindan krossovkani olib kel. Man san yetimingmanmi, san malikasan, man qulmanmi? O'zing olib kel. Ey, o'ylay. San sigaret chekadigan bo'ldingmi? Yo'q opa, ana nima qil. Dadamga aytaman. Jonim opam, aytma, to'xta, jonim opam. Jonim opam, jonim opam, dadam aytma, nima desang qilaman, jonim opam. Aniqmi? Aniq. Malikam, tarvuz yeysizmi, qovun yeysizmi? Qaytadan ayt. Malikam degan joy yoqmadi. Malikam, tarvuz yeysizmi, qovun yeysizmi? Tarvuz yeyman. Aha, osh bersin. Yana nima qilay, Malikam? Opa haqida qo'shiq aytib ber. Opa haqida? Jonim opam, tamirida qonim opam, jannat oyoqlarimda gulistonim opam, sigaret chekkanimni ko'rgan opam, dadama aytma opam, jonim opam. Yasha. Tur, yo'q, endi ishlarni qil. Ha? Hamma joyni yaxshilab tut. Sani qarab o'tirolay. Opa, ko'ylagimni yuvib bering. Sigaretni hidi kelibdi. Dadamga aytaymi? Manga qara, dadam aytaman deman, qo'rqizma, tushundingmi? Man qo'rqinman man. Man o'zim yuvib bilaman ko'ylagimni. Ha, ikkoving ham endi onam aytaman, ay. Bibi ukajon, to'xta! Shohim, nima ishingiz bor? Ha, bitta uka haqida qo'shiq eshitaylik. Jonim ukam, tomirida qonim ukam.